Assalomu alaykum, quyonchiqbozlari. Mana yana 4 ta leksimiz Namanganga sotilyapti. 3 ta urg'ochi, gepard svetidan 3 ta urg'ochi. Bitta yapon svet erkak. Kuni mana bitta sherigini ham sotgandik. Mana shuni erkagi. 150 mingga erkagi. Urg'ochilarni mana 300 mingligi, 250 mingligi va 200 mingligi. Mana 3 ta urg'ochi. Sotilyapti. Endi hozir qolganini ko'rsatib o'taman. Mana demak, bunisi erkak. Bular hozir 3 oyga yaqinlashib qoldi shunda. Bo'lsa, endi 3 oylik bo'lganda narxlarga qo'shiladi. Hozir endi ashashi narxda sotyapmiz. Pastda hop, trikolorlardan qoldi. Mana bu yerda 2 ta trikolor 300 mingdan urg'ochilar. Mana ular 250 mingdan 2 ta urg'ochi bo'lgan. 4 ta urg'ochi qoldi. Demak, bitta yapon urg'ochi qoldi. Xullas, 5 ta urg'ochi qoldi xullas. Bu yapon urg'ochi 200 ming. To'rttasi mana sotilyapti. Demak, 13 ta leksimiz bor edi, do'stlar. 5 ta urg'ochi qolyapti hozir. Qolgani mana sotilib ketyapti. Hozir endi bularni Namanganga chiqarib olamiz. Sharxonga o'zim olib borib turib, Namanganda pitagidan Namanganga jo'natib olaman, odam olish bo'ladi. Buni Rossiyadan turib pulini tushirib berdi. Yo'l kirasi-yu, demak, 900 ming so'm quyonni puli bo'ldi, hammasini tushirib berdi. Ular hisob kitobini qilib jo'natib olamiz. Hop, quyonlar sog'lom. Xudo xolasi, mana hech bunday ham oqqa yo'lmadi. Sal kunlar ilib isib qoldi. Shunga asrdan keyingi mo'jizalaring o'zi sahar chiqarmoqchi edik, saharga vaqt to'g'ri kelmadi. Quyonlar hammasi bundalari ham oqqa yo'q, tushirgani ham yo'q, sog'lom o'ynab kulib yurishibdi. Erkak mana boshqa onani bolalaridan urg'ochilar hammasi bitta onani bolalari. Yemidan sop qo'ydim mana ikkita paketchada 1 kilodan bo'lsa 2 kilo yemidan sop qo'ydik. Bonus sifatida mana tagiga tashilar soldik. Nimalari bor? Teshiklari. Hozir bitta bakashkada muzlatib suv qo'yib qo'yganman. Aslida bitta sop qo'yamiz. Har ehtimolga qarshi o'zi mana hozir asrga yaqinlashib qoldi. Havo ham pastlab qoldi, bulutlashib qoldi-yu. Lekin maylicha suv qo'yib qo'yaveramiz. O'zi issiq kunlar isishni boshlashiga hali deyinikka shu bakalashkada suv qo'yib qo'yaman. Sotilsa sotilmasa tayyor turish kerak edi, chunki qo'qqisdan haydar kelib qolsa quyonlar issiqda ketmasligi kerak. Hozir ularni xudo xohlasa Sharxonga olib boramiz. Mana aka, quyonlarni hozir Namangan bittaga keldim. Mana ichiga muz bitta suv qo'yib qo'yganman, yemidan sop qo'yganman. Bu yerda mana 3 to'r qochib berdik. Ama sağ mana. Trik hem artık. Ama trik. Salonda gidiyor da gene ana. Allah alası. O da salkın bol yaptı mı ya Allah alası benim de yapara. Salonda gidiyor da 50 bin yok gidiyor da. Bunun bir var ama ki. 30 bin bir var ama o kadar bir koyalım. Aşınlar açıyor bunlarımız ki. Hop mana. Alex'imiz. Erkek yapon svet bahalısı bana satıldı. Lex yapon erkek onu da en satıldı bana.